Mehmonsan-u dunyoga mezbon bilan ishing yo'q. Sanga bu jonni bergan Xoqon bilan ishing yo'q. Kim do'stu, kim dushmaning ajratolmaysan ham. Shaytonga do'st bo'libsan, Rahmon bilan ishing yo'q. O'ylamaysan dunyoni kim aylagan ixtiro, mevasini yeb tunu kun bog'bon bilan ishing yo'q. Bu molu davlatingdan foyda yo'q oxiratda, inson uchun eng muhim iymon bilan ishing yo'q. Nafsingga qul bo'libsan, ko'rmas aql ko'zlaring, qalbingda qon yig'lagan vijdon bilan ishing yo'q. Boylik, amal va shuhrat bular dunyo g'aflati, bulardan bexabarsan, Qur'on bilan ishing yo'q. Ko'zingni och, ey odam, bandaliging unutma, nechun ushbu g'animat imkon bilan ishing yo'q.